Hurmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu Zebo tura ustoz keldi. Assalomu alaykum. Kim starista? Men. Bugun kim navbatchi? Ha, bo'pti, o'tir, doska toza ekan. Starsa, tur o'rningdan, darsda kimlar yo'q, e'tibor. Oysha, Hanifa. Nargiz. Ha, xo'p, starsa, bugun darsda kimlar bor? Halima, Salima, Sharifa, Karima, Arofat, Sabohat, Karomat, Adolat, Zaida, Feruza. Sen o'zing tushundingmi nima deganingizni? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Berroqchi. Assalomu alaykum. Kimlar bilan yomg'irlardan so'rayman seni. Qo'shnimizni hovlisida olov yondi. Biznikiga o'tib ketib lovlov yondi. Ikkalasi qo'shilishib yomon yondi. Nima qilib qo'yding sen, oh zolim? Shahargacha benzin izlab ovoraman. Mashinamga advokatni soboraman. Bu ishingni tergovgacha oboraman. Nima qilib qo'yding sen, oh zolim, oh dushmanim? Sen o'zi kimni aldayapsan? Nohaq azoblardan qiynaldi jonim. Ko'klarga tasi ohu fig'onim. Qoram tur bulutlar zoru afg'onim. Muncha arzon bo'ldi arzonda jonim. Yomon bo'pti. Xo'p, o'tir, o'tir, mayli. Bo'pti, bolalar. Daftaringlarni chiqaringlar. Soqiyib! Daftar qani? Qolib ketishdi, domla. Qanday unutding? Qanday unutding? Nega kimsan? Nega kimsan? Nega kimsan? Nega kimsan? Menga ham o'rgan. Keyingi dars daftaringni ko'ring. Soqiyib. Hop, o'tgan darsga kim tayyor? Zeboxon, tayyormisiz darsga? Sizdan so'rayapman. Tayyormisiz darsga? Yo'q, yo'q, yo'q. O'tir ikki. Demak, bolalar, bugungi mavzuyimiz mexanik harakat. Men leksiyani boshladim. Ana, Yunusov, tur o'rningdan. Dars qildingmi? Juda o'tirar. O'tir ikki. Qaysi biring kulding, sanmi? Tur o'rningdan. Ota-onang kim sani? Sen meni qo'rqitmoqchimisan? Turshak. Nahotki insondan oltin afzal? Odamlar bori pulga qaratgan. Pul inson emas, inson pulni yaratgan. Tamam, o'tir, tur. O'zi gruppoy ikki qo'yish kerak hammangga. Kimda xato? Kimda xato? Kelmasa kelmasa kimda xato? Kimda xato? Qiynalmay kim bo'ldi? Sabr kosam to'ldi. Asablarim bittama-bitta oxirgi bo'ldi. Eshigingni oldida ko'zim tushib qoldi-da. O'z, o'tar, o'tar. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Da, ovozlarni eshitib biz bo'ladigan darajada o'tib ketdi. Nima bo'ldi o'zi? Tinchlikmi, domla? Hop, Zeboxon, chiqib bilasizlar, bir minut bolalar bilan gaplashib oling. Ketini qaytib, o'zingni yoshlar. O'ylab ko'r. Mana domlam chaldi. Bolalar, domlalaringdan uzuring so'ralaringni. Domlasi bilan ham kechira qoling. Yoshlik qilib qo'yishibdi. Ha, aytgan navbatchi qolsa xonani tozalab ketlaring.